Assalomu alaykum do'stlar. Bugun ham bir hikoya aytib bermoqchimiz. Bir odam bor ekan. 10 qo'ling bilan birovga sadaqa bersang, chap qo'ling bilmasin. Chap qo'ling bilan bersang, 10 qo'ling bilmasin. Degan hikmatga amal qilib, insonlarga kunduz kuni emas, tunlari sadaqa berar ekan. Yani men berayotgan odamimni kimligini bilmay, u ham meni kimligimni bilmasin. Odatda biz birovga yaxshilik qilsak, o'zimizni yaxshilab tanitib qo'yamiz-ku. Shu men yaxshilik qilganimni esdan chiqarib yormasin. Doim meni yaxshilik qilganimni bilib tursin. Ro'baro kelganimizda ko'zi yerga qarab tursin, haddini bilsin. Deyish uchun ichimizdan shuni o'tkazib, o'zimizni yaxshilab tanitib keyin qilamiz-ku yaxshiligimizni. U odam unaqa emas ekan, bizga o'xshamas ekan u odam, boshqacharoq ekanda. Yarim tunda chiqib odamlarga yaxshilik qilar ekan, ikkita sababdan. Birinchisi meni tanimasin. Ertaga ro'baro kelganimizda mulzam bo'lmasin. Ikkinchisi men uni tanimay, ertaga bir kun ro'baro bo'lganda meni ham ichimda nafsim bir qitiqlab qo'ymasin. Bunga falonchaga sen yaxshilik qilib qo'ygansan deb u ham ichidan bir kibrlanib ketib qolmasin degan bir ma'noda nima qilar ekan? Tunlari sadaqa berar ekan. Bir kuni yarim tunda chiqib sadaqa berib uyga qaytib kelibdi va ertasi kun shaharda gap tarqalibdi, o'g'riga sadaqa berilibdi degan bir gap tarqalibdi. Keyin odam aytdi: "Yo Rabbi, men yaxshi niyat bilan sadaqa qiluvdim, ya'ni bir muhtoj bo'lgan bir odamga yetib borsin deb qiluvdim, lekin o'g'riga tegib qopti meni sadaqam" deb biroz ichidan xafa bo'libdi. Ertasi kuni yana chiqibdi, yana sadaqa bergan ekan. Ertasi kuni shaharda gap tarqalibdi, bir axloqsiz, xulqsiz, ya'ni fohisha ayolga sadaqa berilibdi degan gap tarqalibdi. Odam aytibdi: "Buni nima hikmati bo'ldi ekan endi? Yo Rabbi, men yaxshi niyatda qiluvdim. Endi bu fohishaga tegib qopti men qilgan sadaqa. Mayli, bu kecha yana sadaqa qilaman" deb yarim tunda chiqib yana sadaqa qilibdi. Ertasi kun shaharda gap tarqalibdi, bir boyga sadaqa qilindi. Odam ichidan rosa xafa bo'libdi. Ustozni oldiga boribdi-da: "Ustoz, bir ajib ish bo'ldi. Birinchi kun tunda chiqib sadaqa qiluvdim, bir o'g'riga beribman. Ikkinchi kun sadaqa qiluvdim, bir fohisha ayolga berib qo'yibman sadaqani. Uchinchi kun bir boyga sadaqa qilibman. Buni nima hikmati bor ekan? Bu mollar hammasi men halol ishlab topgan mollar. Bir haromdan topgan narsamni sadaqa qilganim yo'q, mendagi unaqa narsani o'zi yo'q. Lekin negadir shunday bo'ldi, joyiga borib tushmadi men qilgan sadaqa deb o'ylayman" deganda ustoz aytgan ekanki: "Sen qayerdan bilasan? Allohning hikmatlariniki. Balki o'g'ri sendan sadaqa olib o'g'irligidan qaytar va aytarki o'ziga: odamlar halol topgan pulidan menga sadaqa qilyapti. Men ularni qanday qilib halol molini o'g'irlayman? Men qanday qilib ularni molini talayman? Ular menga halol topgan pullardan berayotgan bo'lsa, ya'ni bir yaxshi bir odamlarni ichida bo'lsa" deb o'zgarar ichidan. "Balki sen qayerdan bilasan? Sen bir fohishaga sadaqa qildim deyapsan. Balki uni ichiga ham Alloh bir hikmat solar. Balki o'ylar, odamlar to'g'ri yo'llar bilan topgan pullarni menga beryapti. Men qanday qilib o'zimga o'zim noto'g'ri yo'l bilan topgan narsalarimni ravo ko'raman? Zino bilan topgan pullarimni qanday qilib o'zimga, yaqinlarimga yediraman? Shunaqa ham o'zimga nisbatan shafqatsiz bo'lamanmi? O'zimga shunaqa ham rahmim kelmaydimi?" derdi o'zgarar. "Balki sendan o'sha tunda sadaqa olgan boy odamlar ozgina pulidan sadaqa qilyapti. Meni qancha boyligim bor, qancha pulim bor, davlatim bor, men lekin shu holatimda ham qizg'onchilik qilyapman" deb ichidan o'zgarar va insonlarga xayr qilish, ehson qilishni boshlar. "Sen qayerdan bilasan?
deb ustozi tanbih berib, masalani ko'rinmay turgan boshqa bir tarafini anglatgan ekan. Biz ham bugun bizga cho'zilgan qo'llarni ahvolini qanaqaligini o'rganishga vaqt sarflaymiz. Va mana shu yerda xato qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Bizning ishimiz emas, ya'ni u bizga cho'zilgan qo'l muhtoj qo'lmi? Bu cho'zilish rostmi? Yolg'onmi? Bizning ishimiz emas, ya'ni bularni nima qilish? Yana bir toifa odamlar bor, men amallarim unaqa yaxshi bo'lmasa ham qalbim to'g'ri. Amallar qalbga ko'radir. Qalbim to'g'ri degan odamda amali ham to'g'ri bo'ladi. Amali noto'g'ri bo'lib turib, qalbi to'g'ri bo'lishi bunaqa kontrast bo'lmaydi insonda. Inson yo to'g'ri bo'ladi yo noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri bilan noto'g'rini o'rtasi bo'lmaydi. Inson yo vijdonli bo'ladi yo vijdonsiz bo'ladi. Biroz vijdonliroq, biroz vijdonsizroq bo'lmaydi. Inson yo qo'li ochiq bo'ladi yo qo'li yopiq bo'ladi. Biroz ihson sevar, biroz qizg'onchiq bo'lmaydi. Ya'ni bu ishlarda o'zini aldashga urinayotganlar ko'proq o'sha salbiy tomonlarga moyilligi borlardir. Ya'ni ihson sevarlar emas, qizg'onchiqroq. Yaxshilik sog'ina degan emas, yomonlik sog'ina degan. Vijdonli emas, vijdonsiz. O'rtasi yo'q bu narsalar. O'rtasida deb kim o'zini bilayotgan bo'lsa, u o'zini aldayapti demakdir. Ya'ni odam aytsa-ki, men cha vijdonsizmasman, u desa, u vijdonsizdir ya'ni. Vijdonsizni jasi bo'lmaydi. Yo vijdonsiz bo'ladi, yo vijdonli bo'ladi. Hamma narsada ham shu formula, shu holat. Yana ko'p xulosalar qilishingiz mumkin albatta. Bu yog'i sizga qoldiriladi. Az boshi zamon bo'lsin. O'z ehtiyot qiling. Sog' bo'ling.